Hamma qidirgan, lekin hech kim topolmayotgan mahsulotingiz bormi? Bor, aka. Qani, ko'rsating. Mana, aka. Bu tokda ishlaydigan grower apparatimiz. Hozir kafechilarni ko'pchiligi qidirishmoqda. Hozir sizlarga buni ishlashini ko'rsatib beramiz. Vazifasini ham aytasiz. Ko'rsating birinchi, давай. Bu bilan kafellarni nozik joylarini, o'rtalarini kesishga zo'r ishlaydi bu narsa. Kesish jarayonini ko'rsanglar bo'ladi. Ham kesishi, xohlasanglar bunaqasiga ham kessanglar bo'ladi. Xo'p. Buni qiyshiq kessa ham bo'ladi. Albatta, 45 gradus kessangiz ham bo'ladi. Lekin tekis kesar ekan, a? Ha? Endi nimalari bor? Informatsiya bering, ma'lumot. Komplektda o'zini hamma narsasi bor deyarli. O'zini komplektda hozirgi kunda полный набор olib qo'yganmiz xaridorlar uchun. Hozir men sizga ochib ko'rsatib beraman, aka. Qani, ko'rsatingchi, ja manga yoqdi shu narsa bor. Narxi ja qimmat bo'lsa kerak buni. Yo'q, aka, hozir o'zi qimmat edi, $80 sotyapti. Xo'p. Xitoydan promo tovarlarimiz kelishni boshlagandan beri narxlar ancha arzon bo'lib ketdi. Mana Nechi pul? apparatimizni Narxini ichida aytaylik сразу. Agar Xo'p. siz bilan mani подписчиklarim uchun, xaridorlarimiz uchun 450 ming so'mdan qilib beramiz. Rostdan. Mana shu Albatta. 450 ming so'm. Ha. Kafelchi akalar mazza qiladi-ku. Albatta, Nimalari aka. bor? Ha, Qani, to'kinchi? Komplektda o'zini hamma narsasi bor, aka. Mana o'zini mana shuncha disklari bor, ko'rsanglar bo'ladi. Алмазный original disklari, шлифовальный toshlari, ko'pchilik buni черепашка deydi. Ya, алмазный lari o'zini original mana. O'zini original disklari. Uncha munchaga o'lmaydi. O'zini dureksi ham bor komplektida. Mana Mana shu hammasi. hammasi 450 ming so'm. Da, ha, temir kessanglar ham bo'ladi. Nafaqat kafel, temir chokilar ham ishlatsa bo'ladi bemalol. Hamma narsasi bor. Men yaqinda video olmayman shekilli aka, o'zi kechdi. Manda arzon qilib tashlayapsiz. Qo'ldan kelgancha, imkon qadar. Sharti Instagramga obuna bo'lsa bo'ldi. Da, Manzilni сразу ayting, manzilni. Qo'yliq panelli поворот, Gumbaz bozor, Ronix do'kon. Подписка olib kelsanglar, 450 ming so'mdan mana shunaqa zo'r apparatlarni eng arzon narxda xarid qilasizlar. Originalni.